Tuga oid xabarlarga o'tamiz. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbiri davomida kuchli ta'sir qiluvchi psixotrop dori vositalari bilan bog'liq jinoiy holat aniqlandi. Batafsil muxbirimiz xabar qiladi. Mutaxassislarning ma'lumotiga ko'ra, psixotrop dorilarga qaram bo'lgan kishini insoniy qiyofadan chiqarib, kelajagi va salomatligiga jiddiy xavf keltiradi. Ayni shu oqibatlarni oldini olish maqsadida Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda muntazam tarzda reydlar, targ'ibotlar va tezkor tadbirlar o'tkazib borilmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Yangiqo'rg'on tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ham shu tumanda yashovchi 1988-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli avtomashina to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda avtomashinada 2460 dona Zardex va 500 dona Tropikamet, jami 2960 dona taxminiy narxi 396 million so'mlik kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari olib ketayotgani aniqlandi. Psixotrop vositalar bilan qo'lga tushdim. 499 ta Tropikamet, 2450 dona Zardex tabletkasi bilan. Qilgan ishimdan pushaymondaman. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251.1 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlangan hamda qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugungi kunda psixotrop tabletkalar xuddi giyohvand moddalar kabi butun dunyoning global muammosiga aylanib bormoqda. Unga qaram bo'lib borayotganlarning asosiy qismi afsuski yoshlardan iborat. Shu bois aynan mana shu masalada barchani birdek ogoh bo'lishi foydadan xoli bo'lmaydi. Umida Qo'shoqova, Zamon informatsion dasturi uchun Namangandan.